Assalomu alaykum, yurtimiz va xorijda ro'y berayotgan eng so'nggi yangiliklar bilan studiyada Kamronbek Kamalov. O'zbekiston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi mamlakatlari bilan hamkorlikni rivojlantirish niyatida va Yevrosiyo taraqqiyot bankiga a'zo bo'lishga tayyorlanmoqda. Bu haqda O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov Yevrosiyo hukumatlararo kengashi yig'ilishida ma'lum qildi. Hozirda O'zbekistonning Yevrosiyo taraqqiyot bankiga qo'shilish shartlari va tartiblarini kelishish jarayoni davom etmoqda, dedi Abdulla Aripov. Uning so'zlariga ko'ra, O'zbekistonning tegishli idoralari va Yevrosiyo iqtisodiy komissiyasi departamentlari o'rtasida yaqin hamkorlik bo'yicha qo'shma yo'l xaritasini muvofiqlashtirish ishlari yakunlanmoqda. Bankning vazifasi o'z investitsiya faoliyati orqali bozor iqtisodiyotini rivojlantirish, iqtisodiy o'sish va unga a'zo davlatlarda savdo va boshqa iqtisodiy aloqalarni kengaytirishga ko'maklashishdan iborat. Tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Kamilov 25 fevral kuni Birlashgan Millatlar Tashkilotining O'zbekistondagi doimiy koordinatori etib tayinlangan Roli Astxananı qabul qildi. Bu haqda vazirlik axborot xizmati xabar qildi. Qayd etilishicha, vazir Astxananı ushbu lavozimga tayinlangani bilan tabriklagan. U O'zbekiston Birlashgan Millatlar Tashkiloti va uning ixtisoslashgan idoralari bilan konstruktiv va ishonchli hamkorlik o'rnatganini ta'kidlagan. Yangi doimiy koordinatorning kasbiy yutuqlari va ish tajribasi ushbu hamkorlikni chuqurlashtirilishiga umid bildirgan. Muhokamada O'zbekistonda Birlashgan Millatlar Tashkiloti idoralari ishtirokida umumiy qiymati 174 million dollardan ortiq 137 ta loyiha amalga oshirilayotgani qayd etilgan. Mintaqaviy xavfsizlik, Afg'onistonni barqarorlashtirish va tiklash, zamonaviy tahdid va xatarlarga qarshi kurashish, ommaviy qirg'in qurollarini tarqatmaslik, ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishga ko'maklashish, ekologik muammolarni hal etish, xususan Orol dengizi inqirozi oqibatlarini yumshatish kabi sohalarda hamkorlikni chuqurlashtirish masalalari ko'rib chiqilgan. O'zbekistonning Kiyevdagi elchixonasi Ukrainada bo'lib turgan o'zbekistonliklarni Polsha orqali evakuatsiya qilish tartibini e'lon qildi. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirining rasmiy vakili Yusuf Kabuljonov yozishicha, Polshaning tegishli idoralari O'zbekiston fuqarolariga mamlakat davlat chegarasini vizasiz kesib o'tish huquqini berishga rozi bo'lgan. Chegarani faqat O'zbekistonning Ukraina va Polshadagi elchixonalari vakillari hamrohligida avtobuslarda markazlashgan holda kesib o'tish amalga oshirilishini inobatga olishingizni so'raymiz. Boshqa barcha holatlarda siz chegarada muammoga duch kelasiz, deyiladi xabarda. Ta'kidlanishicha, evakuatsiya qilinadigan fuqarolar ro'yxatini shakllantirishda birinchi navbatda ayollar, bolalar, talabalar va keksalarga ustuvorlik beriladi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Buxarest to'qqizligiga mudofaa yordami ko'rsatishni so'rab murojaat qildi. Bu haqda prezident Twitterdagi sahifasida xabar berdi. Ukraina qurolli kuchlariga ko'ra, Rossiya 4 yo'nalishda jangovar amaliyotlarni o'tkazmoqda. Biz o'z erkinligimiz va yerimizni himoya qilmoqdamiz, lekin bizga samarali xalqaro yordam kerak. Buni Polsha prezidenti Andrzej Duda bilan muhokama qildim. Men Buxarest 9-ligiga mudofaa yordami, sanksiyalar, Rossiyaga bosim o'tkazish haqida murojaat qildim. Birgalikda Rossiyani muzokara stoliga qo'yishimiz kerak, deb yozgan Zelenskiy Twitter sahifasida. AQShda koronavirusga qarshi emlangan bolalarda ko'p tizimli yallig'lanish sindromi holatlari qayd etildi. Keltirilishicha, AQSh kasalliklarni nazorat qilish va oldini olish markazlari buni 2020 yilning dekabrdan 2021 yilning avgustigacha vaksinaning bir yoki bir nechta dozasini olgan bolalarda emlashdan keyin yuzaga kelishi mumkin bo'lgan asoratlarni o'rganish orqali aniqlagan. Natijaga ko'ra, atigi 8 oy ichida 12-20 yoshli 21.3 milliondan ortiq bola koronavirusga qarshi emlangan. Vaksinaning bir yoki bir necha dozasini olganlarning 21 nafarida ko'p tizimli yallig'lanish sindromi qayd etilgan. 21 kishidan 15 nafarida laboratoriya tekshiruvlarida avvalroq COVID-ga chalingani aniqlangan. 6 nafarida esa kasallik belgilari qayd etilmagan. Tolibon harakati Ukrainadagi vaziyat va Rossiyaning harbiy operatsiyasiga munosabat bildirdi. Ma'lum qilinishicha, harakat vaziyatni diqqat bilan kuzatmoqda va tinch aholi orasida qurbonlar bo'lishidan xavotirdaligini qayd etgan.
Taliban Rossiya va Ukrainani jangovar harakatlar intensivligini oshirish mumkin bo'lgan harakatlardan tiyilishga chaqirgan. Ta'kidlanishicha, harakat neytral tashqi ziddiyatlarni tinch diplomatik yo'l bilan hal qilishga chaqirib, mojaro tomonlaridan Ukrainadagi afg'on talabalari va muhojirlarni qutqarishda yordam so'ragan. İslandiya barcha koronavirus cheklovlarini bekor qildi. Ma'lum qilinishicha, sayohatchilar uchun o'rnatilgan karantin cheklovi ham bekor qilinadi. COVID-19 tufayli mamlakat ichida ham, chegarasida ham barcha cheklovlar olib tashlanadi. Islandiyaga kirish tartib-qoidalari va ichki cheklovlar, shu jumladan yig'ilishlar va ish soatlaridagi cheklovlar pandemiyadan oldingi tartiblarga qaytadi, deyiladi xabarda. Ma'lum qilinishicha, Islandiya bosh vaziri mamlakatda koronavirus hali ham mavjudligi, ammo u bilan yashash mumkinligini aytgan. Biroq uning ta'kidlashicha, agar COVID-ning yangi yanada xavfli varianti paydo bo'lsa va dominant bo'lib qolsa, cheklovlar qaytishi mumkin. Rossiya harbiylari Chernobyl atom elektrostansiyasi tumanidagi hududni nazoratga oldi va Ukrainadagi 118 ta harbiy obyektni ishdan chiqardi. Bu haqda Rossiya Mudofaa vazirligi bayonotida xabar berilgan. Vazirlik rasmiy vakili 24 fevral kuni atom elektrostansiya tumanidagi hudud Rossiya havo desant qo'shinlari bo'linmalari tomonidan nazoratga olinganini aytdi. Rossiya harbiylari Chernobyl atom elektrostansiyasining Ukrainalik qo'riqchilari bilan energiya bloklari va stansiya hududini birgalikda qo'riqlash bo'yicha kelishib olgan. Atom elektrostansiyasi hududida radioaktiv fon normal holatda. Atom elektrostansiyasi xodimlari stansiya obyektlariga normal rejimda xizmat ko'rsatishni davom ettirmoqda va radioaktiv vaziyatni kuzatib bormoqda, deydi rasmiy vakil. Rossiya harbiylarining Chernobyl atom elektrostansiyasini egallab olishga urinishlari haqida avvalroq Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy gapirib o'tgan. U mazkur harakatlarni butun Yevropaga qarshi urush e'lon qilish deb atagan edi. Rossiyaning Ukrainaga bostirib kirishi ortidan 100 mingdan ortiq tinch aholi o'z uyini tark etdi. Ma'lum qilinishicha, ushbu ma'lumot Birlashgan Millatlar Tashkilotining qochqinlar bo'yicha oliy komissarligi matbuot kotibi Shabiya Mantu tomonidan tashkilotning Jenevadagi ofisida bo'lib o'tgan matbuot anjumanida ochiqlangan. Biz 100 mingdan ortiq ukrainalik uyini tashlab ketgan yoki ichki ko'chishga aylangan bo'lishi mumkin deb hisoblayapmiz. Ulardan yana bir necha ming nafari xalqaro chegaralarni kesib o'tgan, dedi matbuot kotibi. Uning so'zlariga ko'ra, mamlakat ichida ko'chirilganlar soni sezilarli darajada, shuningdek chegaralar va undan tashqarida ham harakatlanishlar mavjud. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.